sizlar uchun tayyorlidi ko'pchilik oldi bilan biz m shu kitobning mazmunini to'liq sizlarga tushuntirishdan avval mana ma shu kitobning ismi ajoyib kishilar degan mana mshu so'zni oldi bilan sizlarga bir tushuntirib o'tishga to'g'ri keluvdi bu yerda dayotgan ajoyib kishilar oodi shaxs deydigan ya'ni biz muvaffaqiyat qozongan kishilar kiharn ko'ida shu kitobda ajoyib kishilarning shakllanishinin shaxsning tug'ma talanti bilan bo'lgan munosib chun emas afzallik hulani bilan zich munosabatlik deb ko'rsatgan shundoq deyani bizga mshu ko'rguli bo'lmaydigan kuchning ko'p pallarda eh uchun rol o'ynaydiganliginidebaa unindan boshqa mazkur kitobda yani bizga shu ajoyib kishilarning shakllanishi bizga qandoq ilhomilik keldi degan mau ushu nuqtidan chiqib turib muvaffaqiyat qozonganlarning muqqoz sirini bizga y hamda ajoyib kishilar nomli kitob gradvelnin vakillik asarlarining biri bu kitabda insoniyat jamiyati diki

Orq görünüş aloydu yaxşı. Mənə bu şü əvzelliklər ulanı başqılardan tez ögünüş, çox işləş imkanətli igi qılğan deyə quraydı da. Joğa muvafiqət qızanğın kişilərinə nisbətdən faqat onun qındıq adam ikənliyini düşünüş üç qopoya qılmaydı. Yəni onun arxısidəki qındıq amillərin ulanı bugünkü muvafiqətə erişdirganlığa albat təfsili qarış kerek. İndi mənə bu kitabda qındıq qılğan da Muş'un ee, da közgü göründüğü adem boğulu bulurdu. degen moşu suallarına cevap verilirdi. Hoş köpçelik. Bu biz e, kitaptaki birinci mühim hediye. Acayip kişilerin şekillerini sebeb del evzelliklerin çoğulmuş endisitin bulgan. Diyen manum Muş'u sözgü bir zat bakaydı. bir bakaydı Adem'in bir sahede en yukarı dereceyi yetişini köpallarda bir tarafla mı amil

Bu yerde muzdop çolpunu bulalısınız. Hem de olanın long kutalı şiş musabı kısıyı kapnış Danlık basketbol çolpalları gı okşaş kişilerin dikkatini tatyalayısınız de. Hem de muzdop kespedin ibaret bu tenerket e, şekli bizden muşu yurtumuzga turmuşumuzga nispeten bek alay ya ki biz bek çünüdüğen bir tenerket turu bu musum ol ikimiz onu e, materyalla arıqlıq ya ki televizyaya kinola arıqlıq yani bunu biraz e,

mutlaq ko'p sonli kitobchilarning tug'ilgan vaqti birinchi ikkinchi uchinchi oilar dedi da buni ba'zilar buning yulduz turkumi bilan munositivo deb tushundirgan lekin abdur bu qarashga qo'shilmaydi aslida kanada muztop komandaining a'zolari yeshig'a qarab gurpiga bo'lin iganda gurpuga bo'lishninki asosiy har yili birinchi oyning birinchi kuni ishgan

o'xshash bir guruppaga kirgan holatdau yilning beshida tug'ilgan to'pchilarning fiziologiylik yetilishi boldur bo'lgan shun ularning mashq jarayonida ishbodasi texim yaxshi bo'lib tei ko'p maydonga chiqish temii qoldi mashq qilish pursiga erishgan shundolula oloyda mashq rui kiraligan ham donliq prr yetakchiligida temi yaxshi mashqqa qatnashaliganda buning bilan tug'ilgan vaqti bir qadar boldur bo'lgan to'pchilar zo'r ustunlikni egilganligan bu yshari talant egillar bilan odatdaki kishilarni farqini cho'ngaytgan hamda bu yerda oliy darajalik muz to'pda narkachisi bo'lishning muhim omili tug'ilgan vaqt bo'lib qolgan amdi manashu kitobdan biz mundoq bir qonuniyatni tushuna olishimiz mumkin ya'ni sizda ijdahot bilan o'ginish ro'yi bo'lishi kerak shunaqa ruh bo'lishi kerak ammo muvaffaqiyatning orqasidagi tirishcholiklar emas ya'ni toa bizda bamakchi bo'lgan bir qancha omilu sizning muvaffiqiyatingizga cho'nqur ta'sir ko'rsatadi oldi bilan andi tashqi sharoitda masalan o'n ming soatlik talant qonuniy ya'ni siz chuqim o'n ming soatlik kasbiy mashqqan almashtirsangiz oldingi qatordaki saviyaga yetalaysiz degan qarashga nisbatan osizin o'n ming soat tirishishingiz uchun ya'na tashqi omillar sizga yordam berish kerak deydi shunga muvaffaqiyatga tirishchanliklik kupoy emas hatto o'n ming soatlik talant qonuniytmi boshqa nurg'un tashqi sharoitlar bilan munosabatlik demakchi ya'ni oila sharoitingiz sizning musobaqa o'yinishingizga yordam berish kerak endi bunday bo'lganda sizningki tirishchilik qilish uchun vaqt israb qilishingizni hojat yo'q bumi nima uchun ilgari nomrad oillardan hukumushliq kishlarning chiqishining kintain ki ki qiyin iekanliginin sababi chunki bir ziyolini biqishda cho'qim oilning balilik kirimi bo'lishi kerak jamiat parqi oila sharoiti qatorliq bu omillar namuratla qancha nomrad bo'lsa boyli shuncha boy bo'lishini keltirib chiqirib pariqni yanauchongaytib o'tgan xo'sh amda ikkinchi ijtimoiy o'zgarish masalasi hozir nurg'un yoshlarning andishisi bo'liyotgan otbiish masalasini misolga olsak

bu bir siz uchun chong masala chong qiyinchilikqa aylandi to'qsoninchi yillarda tug'ilganlarninki ota onasiga tayanmayu siblih ehat yetmishinchi yillarda tug'ilganlar setib olgan bir yurish uyning pulini saksoninchi yillarda tug'ilganlar o'n yil ishlab topadi desak mubolag'a bo'lmaydi amda buyerdaii tirishish bilan munoit yo'q fursat bilan mutmaslada yana birsiu madniyat omilida

balki butun koreya davlatining maslisi bo'lib qoldi degan arqadilla zono buyuk koreya بولغان mas'ul bo'lgan maxsus aa asldiki shirkatning riqobatchisi koreya osiya asiya shirkitiga topshirib bergan shu chog'dan boshlab buyuk koreya ovasiya shirkiti 99- o'zgartishga boshlagan to'qson to'qqizinchi yildan boshlab bu shirkatnin bexatarlik xotirasi ala bo'lib bexatarlik jaati boshqa ovasiya

bundoqjmadaniyati sababli boshqalar xato mashg'ulot qilg'inni bayqagan taqdirdau deyishga pein olmagan oxirida eg'ri vaqala kelib chiqqan demak ajoyib kishilarning shakllanishida afzalliklar jug'lanmisi bilan madaniyat orqi ko'rinishi ham ma'lum darajada rol o'ynaydiu deyilgan xulosnaneu deganda muvaffqiyat tlnbog'li degandan ko'ra

ajoyib kishilar qozingan kishilar bo'la oladi deb qaraydi. yaxshi fursat yaxshi tug'ilish sharoiti yaxshi tashqi muhit boshqami shu? ijtimoiy o'zgarish muvofiq madaniyat orqi ko'rinishi qatorliq bu omillar birlikda bir ajoyib kishilar to'pini yoki ajoyib kishilarni borli degan yakuna chiqqan. ham yuqorgi mazmunlarni anglagandan keyin shu e, muvaffaqiyat qozinishni tirishchilik bilan yo'qdek mumkin-da.

bizdek oddiy kishilarga qandoq ta'sir ko'rsatdi ular нұрғын ahvollarda bizga qandoq ilom buyurdi ilom buyurdi muvaatsh iki yolishga bo'lishga bo'ludi biri e, muqum muhitda qandoq qilib boshqalardan eshitib tushish ikkinchisi ijtimoiy o'zgarish asosida qandoq qilib aminib esib tushish oldi bilan qandoq qilganda muhitdan bosh ko'tarib chiqqilib bo'ludi buni bir misol keltirsak siz

yuqur saviylikqoli tupqi kirgandila oldin yuqur suatlik mashqqa erisi bu xil yuquri supatlik yuqur sijilliqdiki mashq bizning o'n ming soat mashq qilish suritimizni tezlitib boshqalar bilan bo'lgan farqimizni chungaytidiu deb qaraydi xizmat bilan kirmioz japaliq cheniq shpursi jiq xizmatni tanlashda nurg'in kishilar oldinqisini tanlaydi lekin

Әгер сіз бір сағады әң алдыңқы қатарды тұрдыған, жүнгудекі алдыңқы оныңың ішчегі кірдіған адам болып етіп шықмақшы болсаңыз, амал қылып өзіңізіне бұ сағадекі әң юқыр сәйвелік мұйтқы көйіп ченіқшіңіз керек дегенде. Мұшы сағадекі әң юқыр сәйвелік мұйтқы көйіп ченіқшіңіз керек деген. Ману бұ ажайып кішіләнің бізгі бәрге ілғам

agar siz ijtimoiy o'zgarishni poydasidan poydalanmoqchi bo'lsangiz una oldibilan kalgusi yo'nalishga hukm qil olishingiz kerak ijtimoiy o'zgarish to'lqinidan foydalanish jada oldin ko'rarlik va taraqqiyot yo'nilishi tirishchaliqdan agar mana shundoq ijtimoiy o'zgarishlarga va shunqakalusni oldin ko'rarlik jiatda atrofdi moa va pishqin yakun bo'lsa sizning tirishchaligngiz zoya ketmaydiu demakchida да? xo'sh ko'pchilik biz bu sizlarga so'zlab bergan markum gradvelnini ajoyib kishilar nomli kitobini yakunlagan vaqtimizda fursat hamisha tayyorlikqbor kishilarga berildi oldin ko'arlik ham zerikishlikka bardoshli berib turib jaog'i chidab turib mashq imviqozinis nisati beshig'i kelganda aplab saplab ish qildigan kishilarga qaraganda ularninki andi mazkur kitobda bizga yana mundoq bir signal berilgan muvaffiqiyat tasodibiy voqea emas uni oldin belgili bo'ladigan bir qator muit afzallikka va fursat o'rtaq yaratgan deydi xo'sh do'stlar yuqorida anglab o'tgunla to'lqin qodir kitob ri sizlar uchun sungan ajoyib kishilar nomli kitobningki asosiy mazmuni do'slari mazmunlrimiz ian bo'lishini umid qilamiz rahmat